assalomu alaykum aziz talabalar bugun darsimda qirqim kesim mavzusi bilan tanishtirmoqchiman buning uchun bizga detalni yaqqol tasviri kerak birinchi o'rinda detalni yaqqol tasvirini chizib olamiz detalni frontal ko'rinishini birinchi chizib olmoqchiman demak frontal ko'rinishda detalimizni uzunligi bizda mana 90 mm ekanligini ko'rsatyapti 90 mm, demak tarafini balandligi esa 10 mm. demak рямо 90 ga 10 mm uzunlikda to'g'ri to'r to'rtburchak chizishini ko'rsatamiz demak yuqori tarafini chizishni boshlaymiz yuqori tarafi demak 10 mm dan keyin yuqoriga 48 sakkiz balandlik borligini ko'rsatyapti o'ng yarim qismini chizmoqchiman demak eni ellik millimetr ekan yigirma besh millimetr ko'rsatyapmiz ikkinchi yarmini yasash uchun demak modifikatsiya buyrug'idagi отразит buyrug'idan foydalanib ikkinchi yarmiga detalni ko'chirib olamiz ana endi bizda yana frontal ko'rinishda aylana borligini ko'rsatyapti aylanamiz diametrini demak bittasida yigirma ikkinchisi qirq millimetr ekanini ko'rsatyapti aylanamiz quyi tarafdan qirq besh millimetr balandlikda joylashganini ko'rsatyapti demak quyi tarafdagi chiziqni ko'chir olmaymiz chunki bir marta р buyrug'idan foydalanib yasab oldik shuning uchun arifmetikaga amal qilib hisob kitob qilib o'i yuqoridan ko'chirmoqchiman demak detali borki balandligi qirq sakkizga o'n bo'ladigan bo'lsa ellik sakkiz millimetr mm. demak quyi tarafdan qirq besh ketishi kerak mm bo'lsa o'n uch millimetr qoladi o'n uchga qirq besh qo'shadigan bo'lsak jami balandligi ellik besh hosil bo'ladi mana kordinata o'qini yasab oldik demak diametrlarimiz aylanamizni kiritishni boshlaymiz aylanamizni bitta birinchi aylanamizning diametrini 20 deyapti o'n radius kiritamiz ikkinchi aylanamizni diametrini esa 40 ko'rsatyapti 20 radius kiritamiz endi ortiqcha yordamchi chiziqlarni olib tashlaymiz hamda detalning izometrik ko'rinishiga o'tib olamiz izometrik ko'rinishiga o'tib endi uni eni o'lchamlarini kiritamiz buni modelированиa buyrug'idagi press buyrug'idan detalga enini o'lchamlarini kiritamiz demak 50 mm. yuqoridagi detalimizni enini 30 mm ekanini ko'rsatilyapti demak buni 30 mm kiritamiz o'ttiz millimetr o'rta aylanamizni demak uzunligini bizda oltmish millimetr ekanini ko'rsatyapti demak aylanamizni oltmish millimetr uzunlikga o'tkazamiz визуальный стел buyrug'idi demak detal holatiga ko'chirish kerakligini ko'rsatamiz mana bizda detalimiz ko'chib oldi detal holatiga o'tib oldi ana endi uni joylashtirishni boshlaymiz demak bu detalimiz yuqoridan yuqoridagi detalimiz eni o'ttiz bo'lganligi uchun demak detalni markazda joylashadi ellikdan o'ttizni olsak yigirma uni ikkiga bo'lib yuborsak o'n millimetrdan ikkita tomonda qolishligini ko'rsatyapti mana bu qismni tasvirlayapmiz ana endi aylanamizni oladigan bo'lsak aylanamiz bizda 60 mm, detalni bor keyini 50. demak 5 mm dan ikkita tomondan ortib ko'rinishini ko'rsatyapti demak quyi tarafga besh millimetr yurishini ko'rsatamiz frontal ko'rinishdan tekshirib ko'ramiz bizga aniq ko'rinishi uchun detz demak to'g'ri holatda ko'chib oldi ikkita e tomondan ham bir xil holatda joy qoldidetalimizni ko'rsak bo'ladi demak teng holatga kelib olgandan keyin simetrik holatida qaytib ko'ramiz frontalda yana bir tekshirib ko'ramiz surilib ketmaganini demak mana shu holatga qaytib olamiz ana endi bizda detalimizni profil ko'rinishida eni o'n olti balandligi 27 mm millimetr bo'lgan demak profil tarafdan bizda 11 mm millimetr pastga chiziq borligini ko'rsatilyapti profil tarafga o'tib olamizda demak markazdan 11 mm quyidan keyin teshigi borligini ko'rsatilyapti demak yana uni chizib tasvirlab olamiz demak eni 16 balandligi 27 mm bo'lgan. Ochiq lig, borligini ko'rsatyapti uzunligini 100 olib demak detalga joylashtiramiz demak yuqoridan 11 mm millimetr chizib oldik demak mana bizda o'n bir millimetr detalimiz hosil bo'lyapti o'ttiz mm surilishini ko'rsatamiz ana endi bundan biz qolishi kerak bo'lgan detalni belgilab demak buning uchun buyrug'idan foydalanyapmiz sichqonchani o'ng tugmasini bo'lib bosib o'yib olib tashlash kerak bo'lgan detalni belgilaymiz mana bizda detalimiz o'yib olib tashlandi buni yana tekshirib ko'rishimiz mumkin mana o'yib olinganini ko'rishingiz mumkin sametrik holatga qaytamiz. endi de, yuqorida detalimizning yuqori qismida mana bu ko'rinish borligini ko'ryapmiz ko'rinish borligini ko'ryapmiz demak to'g'ri to'rtburchakni bizda enini qirq ikki ekanini ko'rsatyapti uzunligini ellik demak ellikka qirq ikki bo'lgan to'g'ri to'rtburchak chizib olamizda unga o'n balandlik berib ko'ramiz detalni joylashtiramiz olib kelib yaa ichteniya buyrug'iga qaytamiz demak buni vazifasini bilamiz michetaniya buyrug'ida demak o'yib olib tashlanishi qolishi kerak bo'lgan detal undan keyin o'yib olib tashlanishi kerak bo'lgan detal belgilanib inter tugmasida tasdiqlanadi qolishi kerak bo'lgan detalni birinchi belgilab sichqonchanikei o'ng tugmasini bosamizda keyin olib tashlanishi kerak bo'lgan detalni yana belgilab inter tugmasi bilan <coughs> tasdiqlaymiz mana bizda detalimizni butun holatini tasvirlab oldik ana yani endi unga nusxa berishimiz kerak edi. alohida olib qo'yaman detalga keyinchalik rang tus berishimiz uchun demak buni butun holatga olib qo'ysak bo'ladi buning uchun demak shu модеlirвания buyrug'idagi объединения buyrug'idan foydalanib detalni bitta bo butun holatga oldik birinchi o'rinda detalga <coughs> boshqa rang tur berib ko'rmoqchiman buning uchun instrument buyrug'idan foydalanib a palitra insтруmenто buyrug'ini tanlab olamiz demak bu joydan biz xohlagan rangimizni tanlab olishimiz mumkin mana misol tariqasida bitta rang tanlab oldik emak kopiya buyrug'ini berib inter bilan tasdiqlaymiz tasdiqlaymizda buni ko'rinishini ko'ramiz mana detalimiz bundan boshqa ko'rinishga o'tdi Men ko'rinishlarni o'zgartirishimiz mumkin mana bu holatga olib olishimiz mumkin yoki bunda biz har xil detal turlariga aylantirib olishimiz ham mumkin iq shekillibizda tanlab olgan ranglarimizni xohlagancha o'zgartirishimiz mumkin detalimizda demak bizda ko'rinishlarni o'zgartirishimiz mumkin xohlagancha bitta rang to'xtamga kelganimizdan keyin qoldirishimiz mumkin bo'ladi demak buni oxirida yana joylashtirayotgan vaqtingizda ko'rsatishimiz mumkin endi biz detalga qirqim hamda kesim berib ko'ramiz qirqim berish uchun demak gorizontal holatga qaytamiz gorizontal holatga qaytib demak detalimizga qirqim berishni boshlaymiz chertosh panelidagi geoмetrрический тело buyrug'idan razrez buyrug'ini tanlab olamiz demak kesishimiz kerak bo'lgan qismlarni ko'rsatamiz inter bilan tasdiqlasak mana detalimiz ikkiga bo'linganini ko'rsatyapti biz detalni to'rtdan bir qismiga qirqim bermoqchimiz shuning uchun ikkinchi yarmini ham ko'rsatamiz mana bizda detalimiz 3 bo'lakka bo'lindi endi shu bo'laklardan bir qismini olib tashlashimiz kerak bo'ladi. deb bo'ladivoy ter tugmasini bosib yubordim mana bizda detalimizni qirqim holatini ko'ryapmiz qirqim holatiga ko'rganingizdan keyin buni shtrix holatiga olib qo'yishimiz kerak birinchi o'rinda demak frontal ko'rinishni tanlab olamiz demak qirqim berilishi kerak bo'lgan qismlarni ko'rsatamiz Enter tugmasi bilan tasdiqlab. mana bizda detalimizni ko'rsatyapti shtrix bergan holatini izometrik holatiga qaytamiz albatta orqa tarafda ko'rsatyapti oldi tarafga ko'chirib olib o'tib qo'yamiz mana bizda detalimizga shtrix berib qirqim kesim holatini aniq ajratib ko'rsatyapti ko'zga ko'rinib turishligi uchun boshqa rang bilan ajratib oldik ana endi rufl ko'rinishiga ham qirqib berib qo'yishimiz kerak chunki qirqib olingan holatimiz bor demak qirqib olingan qismlarni belgilab inter tugmasi bilan tasdiqlab mana bu holatda ko'rsatishimiz mumkin demak buni ham rangini sangor rangga olib qo'yamiz Mana. profil holatga ham 40 qirqim berib oldik ana endi bu 40 qirqim holati bo'ladigan bo'lsa endi kesim berishimiz kerak 40 qirqimda bilasiz qirqib olingan yuzadan keyin qirqib olingan yuzani olib tashlagandan keyin detalni orqa tarafida ko'rinib qolgan detallarni ham qo'shib tasvirlanish bu 40 qirqim deyiladi ana kesimda bo'lsa faqatgina qirqib oluvchi yuza tekkan qismni o'zini tasvirlash kesim deb aytiladi demak buni uchun demak kesimdan foydalanish uchun holatda detalni faqatgina qirqim yuzasi tekkan qismini layim bu'yrug'i yordamida chizib chiqyapman chunki kesim holatini ajratib olish ko'rsatishimiz kerak kesimni ham alohida ko'rsatishimiz kerak shuning uchun alohida qirqib ko'rsatyapman biz detaldan kopiya olib boshqa qismga olib o'tib o'tibbu yerdagi detaldan voz kechmoqchiman faqatgina bizda bu yerda aylanali qismi qoldi aylanali qismini tasvirlab olish uchun demak boya quyi tarafdan 45 balantlik balandlik qo'yish kerakligini ko'rsatganmiz demak quyi tarafdagi chiziqni yuqoriga qirq besh millimetr ko'chirib olmoqchimanda demak shu joyga radiusi 10 mm bo'lgan bitta aylana chizib olmoqchiman aylanali qismini hosil qilish uchun kesimni mana bizda keraksiz qismlarni olib tashlaymiz mana bizda kesim holati hosil bo'ldi mana endi qirqim kesim berib qo'yigan qismini yaxlit holatga olsak bo'ladi buning uchun o'sha объediние buyrug'idan foydalanib inter tugmasini bosamiz mana bizda shtрих holatidagi detalimiz ham yaqqol biz bir butun detalga aylandi demak bizda de, mana detalni butun holati qirqim hamda kesim berilgan holatlari tasvirlanyapti demak shu holatlarni listga joylashtiramiz buning uchun albatta oldindan tayyor qilib olgan listimiz kerak bo'ladi